Shundan Otabek Shukurov ichkariga yorib kirdi. Kerak paytda, endi bu kerak bo'lmasin-u, doimiy hujumga borishimiz. Hozir Oston O'runov ikkita uchta himoyachini aldab o'tib ichkariga yorib kirdi. Zarba! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Bir o'zi Oston hal qilib tashladi. To'pning olib qo'yilishi, bu yog'ini Oston bir o'zi solo yurish bilan yakunlayapti. Mana ney? Yana yaxshi. Oston. Oston ketdi, ketdi, ketdi. Oppa! Fint, darvoza bo'sh, lekin bu o'tkir burchak. Oston, gol! Gol! 2-0. Taymda mustahkamlab qo'ymoqda ustunligimizni Oston O'runov. Bo'ldi, olib chiqing, oltin to'pni topshiring bugunga. Bu ofsayd. Otabek Qochib Shukurov. ketmoqda. Boyatdan beri aytdim, Otabek bilan zo'r juftlik hosil qilishgan. Zizov, hudud yopilgan, qoldirdi. Endi esa zarba yo'llandi.